Muslimun. Mana bitta hajda bittasi Ka'bani oldida telefonini yoqib olib turib, uni buni aytib duo qilyapti. Hammada ham shu bor duo. Men keyin yelkalariga urdimda hoja aka, siz hozir ibodatdasiz. Aytaylik, namoz o'qiyotganda shunaqa qilmaysiz-ku. Siz tavof qilyapsiz Allohni baytini. Bunday qilmang, desam yo bir do'stimni haqqiga duo qilyapman. Do'stingizni haqqiga duo qiling, yurib duo qiling desam, ya uni ko'rsatib qo'yapman-da deyapti. Chunki nariga do'sti ham ishonmaydi-da. Aytsak-ki, hozir sizni duo qildik desiz ishonmaydi. Shunaqa bo'lib qolgan. Aslida Alloh uchun bo'lsa, o'sha joyda duo qilindi desam qancha gap. Mana kecha men jumada aytayapman. Bugun ham aytaman. Chunki o'ylab qarab turib qildik-da, masalan kim duo qilayotganlar bor. O'sha Arafatda duo qilyapti, boshqa qilyapti. Kim o'g'lini haqqiga duo qilyapti, kim farzandini, kim qizini, kim nabirasini, kim sog'ligini so'rayapti, kim kelin so'rayapti, kim va hokazo. Hammada duo bor. Mana aytayapman, yurt, vatan, ummat uchun kim so'raydi? Men o'zimga savol berib aytdimki, demak, bu so'rovni men muftiy sifatida qilishim kerak. Arafatda ham, Minoda ham, Ka'ba atrofida turganda ham Allohim xalqimizni, mo'min musulmonlarni, barchasini O'zbekiston diyoridagi va butun dunyodagi musulmonlarni, xossatan mana shu diyorimizdagi musulmonlarning gunohlarini kechirgin, Allohim deb so'rab duo qildik. Shularning ichida siz borsiz, men uni olishligimiz shart emas, to'g'ri. Ba'zan shunaqa bo'ladiki, ba'zi duolarimizni aytib deb yetkizishlikka ishtiyoq bo'ladi hammamizda. Chunki uni ko'pchilikka bo'lganlikda ominimizga qo'shilsin deymiz. Mana yozuvlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu alohida bir tadbir. Lekin Ka'bani atrofida aylanayotganda, ibodat qilayotganda bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Alloh uchun qilish kerak hamma narsani.